Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakot. Yana ikki og'zim bosimlar to'g'risida to'xtab o'tib ketamiz. Bosh miyani shikastidan beradigan bosim, bosh miyani o'zidan beradigan bosim, ya'ni o'ng chap miyalar, orqa miyalar, dumg'aza, bel tomondagi holatlar yaxshi. Bosh miyani o'zida shikast bor, haligi inson o'sha orqalik bosimdan qiynaladi. Xo'sh, bu bosim qanday bosim? Qaysi holatlarda o'zini ko'rsatadi? Uni bartaraf qilishlik. Xo'sh, u bosim darajasi qanchagacha boradi? Hozir shularga ikki og'zim to'xtab o'tib ketamiz. Xo'sh. Shunday holatki, mana inson yoshiga 100 qo'shiladi dedik. Ya'ni insondagi normal yuradigan davleniya bo yoshiga 100 qo'shiladi. Mana inson yosh 50 da, 50 yoshda deylik, davleniya yuradi 145, 150, ya'ni 150 ga 110 lar atrofida yuradi. Normal davleniyasi. Endi shunday holatki, bosh miyani o'zidagi shikast bilan haligi 50 yoshdagi odamni bosimi nechi daraja qanchagacha bosim ko'tariladi? Ko'tarilishi 20-30 qo'shiladi xolos. Undaqangi o'tgan safar, hozirgi safar aytganimizdek 50 yoshdagiga 60-70 qo'shilib ketadi emas. Bunga 20-30 qo'shiladi. Bu bosh miyani o'zidan beradigan shikast. Bosh miyada chaypalish bo'lgan qachonlardir, haligi narsa davolanmadi. Shuni oqibatida haligi insonda bosim oshish holatlari. Endi bu bosim oshish holatlari qaysi paytlarda ko'proq kuzatiladi deyiladigan bo'lsa, shunday davleniya, shunday bosimlar. Mana bu to'g'risida oldidan qisman-qisman berib o'tib ketganmiz. Havolar o'zgarishlik. Magnitli buriya deb qo'yishadi. Bunday holatlarda havolar o'zgarishlik, fasllar almashishlik. Xo'sh, joy, manzil o'zgarishlik holatlarida, insonda asabiylashish, diqqat bo'lish holatlarida. Xo'sh, ma'lum darajadagi bir g'am, tashvish. Haligi inson o'sha narsani o'ziga qattiq olishlik holatlarida haligi insondagi bosim 20-30 ga ko'tarilishligi. Ya'ni 150 da yuradigan bosim 50 yashardiki 180 larda atrofi 170-180 larga ko'tarilishligi. Hamda bosh ikkita chakka peshanani qirvoqda og'riq bo'lishlik. Holatlari bilan, keyin boshda aylanish holatlari bilan ham bu narsa kuzatiladi. Bu bosh miyani o'zidan beradigan bosim. Buni paralleli yo'q. Boshqa bir holatlarida yo'q. Faqat haligi insonning boshida shikast bo'lgan, shikast bilan yashayapti, yurib boryapti. Endi haligi narsa bosh miyadagi bosimni bartaraf qilish holatlari. Endi shunday holatki, bu narsa bilan haligi insonda qon ko'pirishlik, haligi aytdiki hayvoniy quvvat. Xudo xohlasa biz aytgan holatlarga tushadigan bo'lsa, bir qator ish qon ko'pirishlikdi, bir qator nima qilinmasa bo'laveradi. Xudo xohlasa lekin insonda miyalarda tomir yorilib ketmaydi. Lekin 100 aytganimizda 170, 180. 60 yoshdagi onaxonlarimiz, otalarimiz bo'ladigan bo'lsa 190 larga, 180, 190 bosimda yurishligi. Bu hozirgi aytganimizdek boshdagi shikast oqibati. Endi bu narsa, bu bosim yoshlarimizda ham kuzatiladi. Ya'ni masalan 20-30 yoshli bolalarda ham 20-30 darajaga baland ko'tarilishligi, ya'ni 140, 150, 160 gacha borishligi. Bu o'sha bosh miyadagi shikastdan. Xo'sh, endi buni bartaraf qilish uchun nima qilinadi? Buni bartaraf qilishlik uchun albatta aytib o'tilgandek, miyaning ichida o'zi asli oldini olingani ma'qul bo'ladi. Bu narsa bo'lmaslik uchun nima qilinishi kerak? Shunday holatda deyiladigan bo'lsa,
Miya shikast olinganda insonda boshda siljitmasdan yotishlik. Boshda bizni o'zbekchilimizda shunday holatki biror bir shikast bo'ldi, avariya bo'ldi, boshqa bo'lay bo'ldi, urdi, boshqa masalan tosh tegdi deylik, urishdi deylik, yiqildi, ko'ngil aynidi. Bilib qo'yinglar, ko'ngil aynib tashlash boshlandimi? Ash sharoitlarda ham tushunsiz bo'ladi. Demak, boshingizda shikast bo'ldi. Miyada chaypalish holati. Endi mana alohida temalar berib o'tganmiz. Oldin eski temalardan ukamiz o'shlarni ham bir YouTube'ga berib qo'yasiz holati. Nima o'shunday holatlarda insonni qanday holatlarda ibodat qilishlarigacha berib o'tib ketilgan. Yotgan holatda, hatto ko'z bilan. Bu narsa nima deyiladigan bo'lsa, bu narsalar bari shariy hukmlarda berilgan. Bu narsani masalan mana bizdan tashqari ham bemalol mana imom xatiblarimiz o'shlardan so'rab surishtirib, ilmli olim odamlarimizdan so'rab surishtirib, o'shlarni hukmini o'rganib olsa bo'laveradi. O'shunday shikast olgan odam davolanish jarayonida. Bunday holatda albatta bosh qimmatlatmay yotishligi tavsiya qilamiz. Mavodi endi shunday holat bo'ldi, bemalol yana harakatini qilardi, haligi narsa xroniski, ya'ni saqlanib qoldi. Shunday holatki endi yotsin deganimiz biz insonni salomatligini alhamdulillah tushunganligimiz uchun bu gapirayotgan gapimizga qiyomat kuni ham javob berishligimiz uchun, chunki hamma ham javob beradi bu narsaga. Og'zimizdan chiqayotgan har bitta narsa hukm hisoblanadi. Biz bu narsani yaxshi tushunamiz. Biz deb endi men deb hech qachon biz yoshligimizdan hech qachon kibrlantirib o'tgatmagan, biz deb gapirib odatlanganmiz. Shunday holatki inson yotishligi bilan shunday holatda bosh miya butun quvvatni yig'ib kasallik bilan kurashadi. Immunitet deymiz-ku, ya'ni quvvat insondagi holat. Qayerda kasallik bo'lsa, haligini bartaraf qilmasdan tinchimaydi-da. Bartaraf qilib bo'ladi, keyin quvvatini inson immunitet shunday narsaki, inson uxlasa ham uxlamaydi. Haligi xuddi insonning ichidagi hozirgi tilda aytganda sizlarni tillaringizda antivirusda kompyuterda bor deysizlar-ku. Uni tushunmayman-ku. Antivirus. Ya'ni insonning ichida bormi kasallik, haligini yengmasdan tinchimaydi. Endi qarang, inson tek holatda yotildi, bosh miyada chaypalish holatlari. Nima bo'ladi? Kasallik bor. Haligi narsa kuchaysa, zo'riqsa, keyinchalik juda og'ir oqibatlar gap kelib qoladi. Bu narsani bartaraf qilishlik uchun bosh miya juda qattiq harakat qiladi. Xo'sh, harakat qanday ketadi? Tez-tez gapni bo'lyapti, matni yozilib ketyapti. Ya qiziq ekan sizlar. Xo'sh, harakat qanday ketadi? Harakat shunday ketadiki, bosh miya hamma quvvatni kechasi kunduzi farqi yo'q o'sha kasallikka nisbatan yurgitiradi. Ya'ni butun quvvat kasallik bilan kurashadi. Endi inson yurvardi, harakat qilvardi. Harakat qilvardi. Endi yurish uchun, harakat uchun yeb ichishi hamma yoqqa quvvat ketadi. Haligi joyga tashlanadigan quvvat bo'linib ketdi. Bo'lingandan keyin nima bo'ladi desa, bosh miya haligi kasallikni o'rang yop qo'yadi. Bo'ldi. Haligi kasallik bilan kurashmaydi. Xroniskilar safiga qo'shilib qoldi. O'shuning uchun nima qilishlik kerak? Hozirgi biz aytgandek holat joriy qilinadi. Xudo xohlasa, bosh miya haligi bilan kurashib yengib yuboradi. Endi hamma yo'g'i tinch holatda, chiroyli holatda qo'yib beriladigan bo'lsa, eng uzog'i 40 kungacha vaqt ketadi. Bosh miya chaypalgan holatda miyadagi shikast, masalan, tomir yorildi deylik, qon ketdi deylik, miyaning ichiga qon quyildi. Bu narsalarni bartaraf qilishlik uchun mutlaq yo'qotib, yana tekis chiroyli, ya'ni ishlaydigan zonaga aylantirib qo'yishlik uchun 40 kungacha vaqt ketadi. Shun bilan nima? Xudo xohlasa, inson to umrini oxirigacha ham o'shini asoratidan qiynalmaydi. Tushuntirdim-a? Endi bunga keyinchalik ash o'ramga olinib qoldi, xroniski yo'q bo'ldi, keyinchalik shunaqa bosim berib turibdi hozirgi aytgan holatlarda. Bunda nima qilinadi deydigan bo'lsak,
Bunda ko'proq bizdagi holat ilohiy tabobat bilan foydalanib ketgani ma'qul bo'ladi. Ya'ni nima deyiladigan bo'lsa, ilohiy tabobat desa, voy, vakan bu aka unga bunga emas. Bu haqiqiy holatda Alloh taoloning rasuli, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yo'li, sunnat va vojib farzlardan foydalanish. Pokiza holatda jin kiribdi, jin chiqibdi. Yo sizga anundaqa tepib qoldi deb borib, undaqa joylarga borishlikdan qaytaramiz. Dam solishlikdan qaytaraman. Bilasizlar, eskidan sizlar mana bilasizlar, eskitarda dam solishlikdan ham qaytaramiz. Nimaga deysa, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaytargan bu narsadan biz ham qaytaramiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qur'on nurli dedi. Deganda Alloh rozi bo'lsin sahobalardan o'sha zohat savol qilishdiki, "Yo Rasululloh, Qur'on nurli bo'lsa, nurlatgani biror narsalarni yoyib qo'yaylikmi?" dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima dedi? Birinchi javob eslaringizda tursin opalar. Opalar gapiryapmiz. Birinchi javobi. "Yo Rasululloh, nurlatgani narsalarni yoyib qo'yaylikmi?" dedi. "Yo'q" deb javob berdi. "Yoymaylar" dedi. "O'qisa hamma yo'q nurlanadi" dedi. Demak, haqiqiy Alloh taologa chinakam ma'noda bog'lanib, sukubsiz duo ham Alloh taologa fisa bilan xolislik bilan qo'l ochilib turib, o'zidangina shirksiz so'ransin. Mana shu yerda o'tirgan mana qancha odamlarsa xonadonlarigacha nurlanadi. Buning uchun nima? Xonada yechib yurgan it bo'lmasin, ilib qo'ygan rasmlar bo'lmasin. Birovni rasmini olib kelib qo'yib olish, suvni olib kelib qo'yib olish, narsalarni sirg'ib olib kelib qo'yish, ular hammasi noto'g'ri narsa. Boshqa holatlardan kirib kelgan. Shu yerda yana ko'p ilmli odamlarimizni chalkashtirib qo'yadi. Xos amaldi, siz bilan bizniki chalkashtirib qo'yadi. Aytganimiz masalan, siz bilan bizga masalan ixtiyoriy 4 ta yasa deyapti, xotin tutishlik. Alloh taoloning rasuli, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ayollari 10 tani tepasida bo'lgan, bilamiz. Xo'sh, bu qanday amal desa, bu xos amal edi. Xo'sh, cho'lda haqiqiy suvsizlik bo'lib qolgan paytda Alloh taolo mo'jizasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga berdi, shunday qo'lini tiqib turib duo qilganda haliga suvga baraka kirganligi butun hamma insonlar ashaddiy qo'shin hammasi haligi suvdan to'yib ichib yana zapas qilib olganligi. Bu payg'ambarga xos amalidir. O'shuning uchun u narsaga dam sol, mana u narsaga dam sol. Shunday holatlarda mana Alloh taolo mana guvoh shunday holatlarga ham guvoh bo'linganki, odamlar shunday ilmli odamlar suvlarda bakilashkalarga bosib qo'yib olib turib, dam sol mana pulli. Mana bu dam solingan suvda bunaqa qilib odamlarga berib bo'lishgan holatlar. O'sha narsalar ham noto'g'ri narsa. Insonni shirkka borib qo'yadigan narsa. Ya deydi, ko'ngil xotirjam. Hatto men xatmi Qur'onlarga ham aligi o'qiymiz tarobihlarda. Obari qo'yishdan ham qaytaraman, eskidan qaytaraman. Oldinda qaytarsam nimaga qaytarasan derdi. Allohning kalomi Qur'on o'qilinadi yo. Sen derdim, bu narsani oborib qayerga qo'yasan? Endi nima xayolda bo'lasan? Meni dam solingan suvim bor, xatmi Qur'onda turgan. Mash kifoya qiladi hamma narsaga deb qo'yasan. Qalbingda shirk uyg'onib qoladi. O'shuning uchun nima undan ko'ra o'zing o'qi, o'zing harakat qilgin. Uyingda doim Qur'on o'qi, hamma yo'g'ing nurli. Paqir-paqir suvlaring nurli. Hamma yeb ichkilaring hamma yo'q nurli bo'ladi. O'shuning uchun u narsadan dam solishlikdan qaytaramiz. Bunday holatlardan biz qaytaramiz. Faqat nima? Bog'lanish Alloh taolaga to'g'ridan to'g'ri bo'lsin. Shuning uchun bosh miyadan beradigan bu bosimga albatta ilohiy tabobat deb turib hozirga aytganimizdek, Alloh taologa chinakam ma'noda bog'lanib Alloh taolodan so'rashlik. Kim mana 7 xil hislat deb ilib ham qo'yganmiz. Oddiy nimasa mo'min odamning sifati hislati. Shu narsaga erishaylik. Xudo xohlasa hammamiz ham bemalol holatda harakat qiladigan bo'lamiz. Endi hozirgi temadan chiqib ketib qolmaylik. Bu insonlarda beradigan, hozirgi kunimizda ko'p insonlarni qiynab turgan bosimlardan bittasi. Bosh miyani o'zidan berib turib 20-30 ga ko'tariladigan bosim. Bosh miya shikasti oqibatida. Biz shu shikasti bartaraf qilamiz. Xudo xohlasa, shu bosimdan qutulamiz. Tushuntirdimmi?
savollar bormi? Savollar bo'lsa bemalol. Yo'q, hozir. Yaxshi.